Mening ayolimni bugun akir ketdi. Ben bugun unutib kelib qolmayman. 7 aylık balam tursa mening aramdan bo'lganlar ayolimni akirga ketdi mening. Becharadagi onasining sutini immatgan bola bugun tuyuqsiz onasining sutidan ayrildi. Ben balamni deb, ayolimni deb hech qanday namoyishga qatnashmaganman. Sen Xitoy haramdan bo'lgan xato odam bilan tutishib qolding. Ben o'lgich sen bilan qerishmayman. Ayolim ochiqcha jalobdan bolalarima gapimni anglab qo'y ko'rayotgan bo'lsam uchpingni. Da ayolimni ochiq qilmayjinan. Ko'nglingizni yarib qilmang deb bo'lsangiz, balangizni ko'rsiz. Nima kim bizga? Qanday bechara tug'ilib qolgan millatmiz biz. Siz chiqsiz jinim, balanimni ko'rasiz.